yetmish ikkinchi qism rasuli akram alayhissalomga itoat etish va u zotni hurmat qilish vojibligi islom shariatida ta'kidlanganidek har bir ishda rasululloh sollallohu alayhi vasallamga itoat etish u zot qaytargan narsalardan qaytish vojibdir payg'ambar alayhissalomga osiy bo'lish buyruqlardan bo'yin tovlash dindan chiqishga dunyo va oxiratda yomon oqibatlarga yo'liqishga sabab bo'ladi niso surasida Rasul akram alayhissalomga itoat etishga amr qilinib shunday deyilgan ey mo'minlar Allohga itoat qiling va payg'ambarga hamda o'zlaringizdan bo'lgan musulmon hokimlarga bo'ysuning bordiyu biron narsa haqida talashib qolsangiz agar haqiqatdan Allohga va oxirat kuniga ishonsangiz u narsani Allohga va payg'ambarga qaytaringlar mana shu yaxshiroq va chiroyliroq yechimdir niso surasi 59 to'qqizinchi oyat allohga masiyat bo'lmaydigan holatda musulmon rahbarlariga itoat etiladi agar ular islom shariatiga zid bo'lgan ishlarga buyurishsa ularga bo'ysunilmaydi alloh taolo bizlarni gunoh bo'lmagan ishlarda ishboshilariga itoat etishga buyurgan sababi ular shariat ta'limotlarini amalga oshiradilar ummatning ishi ularga ishonib topshiriladi ular raiyat manfaati uchun harakat qiladilar ularga itoatsizlik musulmon ummatining holati yomonlashishi oralarda ixtilof chiqishiga sabab bo'ladi aytilishicha oyatdagi ish ishboshilardan murod diyonatli ulamolardir ular odamlarni yaxshilikka buyurib yomonlikdan qaytaradilar o'zlaringizdan deganda diningizdan bo'lgan e'tiqodi sizlarniki kabi bo'lgan ish boshlar nazarda tutiladi bordiyu biron narsa haqida talashib qolsangiz agar haqiqatdan Allohga va oxirat kuniga ishonsangiz u narsani Allohga va payg'ambariga qaytaringlar agar musulmonlar orasida diniy ishlarda biron ixtilof kelib chiqsa nima qilish kerak bu oyatda ana shu savolning javobi bor ya'ni ey mo'minlar agar siz va ishboshilar din ishlarida biror ixtilofga borsangiz u holda ana o'sha ishni Allohning kitobi quronga va rasuliga qaytaringlar hayotlik chog'ida uning o'zidan so'ranglar vafot etgandan keyin sunnatiga murojaat qilinglar mana shu oyat rasululloh sollallohu alayhi vasallam sunnatlariga amal qilinishi undagi ko'rsatmalarga itoat etilishi kerakligiga dalildir hadisi shariflarning birida u zot alayhissalom sizlarni biron ishdan qaytarsam undan uzoqlashinglar agar biron ishga buyursam uni qodir bo'lguningizcha amalga oshiring sizlardan avvalgilarning halok bo'lishiga ko'p savol berishlari va payg'ambarlariga xilof qilishlari sabab bo'lgandi deganlar muslim rivoyat qilgan agar haqiqatdan ollohga va oxirat kuniga ishonsangiz ya'ni agar iymoningiz haqiqiy bo'lsa chin mo'min bo'lsangiz oralaringizda nizo chiqqan mahal ollohning kitobi va rasulining sunnatiga murojaat <imitation> qilinglar mana shu yaxshiroq va chiroyliroq yechimdir <imitation> biron masalada musulmonlar orasida nizo kelib chiqqanda qur'on va hadisga murojaat qilib undagi hukmlarga ergashish chiroyli oqibatga sabab bo'ladi bu bilan masala o'z yechimini topadi bu o'sha nizoni inson o'z aqli bilan hal qilishidan yaxshiroqdir alloh taolo boshqa oyatda rasululloh sollallohu alayhi va sallamga ergashish o'ziga ergashish ekanini bayon qilgan kim payg'ambarga itoat etsa demak Allohga itoat etibdi kim yuz o'girsa buning sizga zarari yo'q ey muhammad alayhissalom zero biz sizni ularning ustiga qo'riqchi qilib yuborganimiz yo'q niso surasi 80 oyat ya'ni qaysi bir banda muhammad sollallohu alayhi va sallam da'vat qilayotgan ta'limotlarga ergashsa demak u Allohga ergashgan bo'ladi chunki rasululloh Allohning buyruq va qaytariqlarini odamlarga yetkazuvchidirlar oyatning davomida parvardigor olam o'z rasuliga ey muhammad alayhissalom kim sizga ergashmasa aytganingizga kirmasa u faqat o'z joniga jabr qilibdi biz sizni odamlarga qo'riqchi yo poyloqchi qilib emas balki ularni ogohlantiruvchi va topshiriqlarimizni yetkazuvchi qi qilib yuborganmiz degan qur'oni karimni o'qib tafakkur qilgan kishi bu xususda kelgan o'nlab oyatlar borligiga guvoh bo'ladi jumladan olloh shunday degan ayting Allohga va payg'ambarga itoat qiling agar yuz o'girsalar bas albatta Alloh kofirlarni sevmaydi oli imron surasi 32 oyat yana bir oyatda shunday deyilgan payg'ambar sizlarga bergan narsani olinglar u zot sizlarni qaytargan narsadan qaytinglar va Allohdan qo'rqinglar albatta Allohning jazosi qattiqdir hashr surasi 7 oyat mana bu oyatda Alloh va rasuliga itoat etish najotga eltishi ma'lum qilingan Alloh va uning payg'ambariga o'rtalarida hukm chiqarish uchun chorlangan vaqtlarida mu'minlarning so'zi eshitdik va bo'ysundik deyshtir. ana o'shalar najot topuvchilardir nur surasi 52 oyat mana bu oyatga ham e'tibor qarataylik Alloh va uning payg'ambari bir ishni hukm qilgan buyurgan vaqtida biron mo'min va mo'mina uchun Allohning hukmini qo'yib o'zlari xohlagan ishlarini ixtiyor qilishlari joiz emasdir kim Alloh va payg'ambariga osi bo'lsa bas u ochiq yo'ldan ozibdi azhob surasi 36 oyat payg'ambar alayhissalomga itoat etish vojibligi haqida juda ko'p hadislar aytilgan bu yerda imom buxoriy sahihda rivoyat qilgan bir hadisni keltirish kifoya qiladi abu hurayra roziyallohu anhu dan rivoyat qilinishicha rasululloh sallallohu alayhi va sallam ummatimdan har bir inson jannatga kiradi faqat yoqtirmaganlar yoki yuz o'girganlar kirmaydi dedilar shunda yo ya rasululloh yoqtirmaganlar kimlar deb so'raldi u zot kim menga itoat etsa jannatga kiradi menga osiy bo'lgan amrimga bo'ysunmagan kimsalar yoqtirmaganlardir dedilar sevimli payg'ambar alayhissalomni hurmat qilish e'zozlash haqida quyidagi oyatlarni keltirish mumkin alloh taolo shunday degan ey mo'minlar sizlar Alloh va uning payg'ambari oldida qadam bosmanglar Allohdan qo'rqinglar albatta Alloh eshituvchi biluvchidir ey mo'minlar amallaringiz o'zlaringiz sezmagan holda behuda befoyda bo'lib qolmasligi uchun ovozlaringizni payg'ambarning ovozidan yuqori ko'tarmanglar va unga bir birlaringizga ochiq dag'al so'z qilgandek ochiq so'z qilmanglar albatta allohning payg'ambari huzurida ovozlarini past qilgan zotlar ana o'shalar Alloh dillarini taqvo uchun imtihon qilgan zotlardir ular uchun mag'firat va ulug' ajr mukofot bordir ey muhammad alayhis alayhissalom albatta hujralar ortidan turib sizni chaqiradigan kimsalarning ko'plari aqlsiz kimsalardir agar ular to siz o'zingiz ularning oldiga chiqquningizgacha sabr qilganlarida albatta o'zlari uchun yaxshiroq bo'lar edi alloh mag'firatli mehribondir Hujurat surasi 1 5 oyatlar ya'ni ey haqiqiy iymon keltirgan mu'minlar, alloh va rasulining hukmiga suyanmasdan turib biron so'z aytishdan yoki dinga oid biron ish qilishdan hazir bo'ling har qanday holatda ham allohga taqvo qiling zero olloh har bir so'zingizni eshitib qilayotgan amallaringizni biluvchi zotdir ibn kasr shunday deganlar alloh taolo bu bilan o'zining mo'min bandalariga odob bermoqda payg'ambarlari bilan qanday muomala qilish uni hurmatlash ehtirom ko'rsatish va ulug'lash xususida ko'rsatmalar bermoqda ey mo'minlar sizlar Alloh va uning payg'ambari oldida qadam bosmanglar ya'ni biror narsani undan oldin boshlamang balki barcha ishda unga ergashing ortida yuring hatto bu shar'iy odob doirasiga mooz ibn jabal roziyallohu anhuning hadisi ham kiradi nabiy sallallohu alayhi va sallam Muozni yamanga yuborayotib nima bilan hukm qilasan deb so'radilar u Allohning kitobi bilan deb javob berdi rasululloh agar topa olmasang, nima qilasan dedilar muoz unda rasulullohning sunnatlari bilan hukm qilaman dedi agar undan ham topa olmasang qanday yo'l tutasan deb so'raganlarida muoz ibn jabal roziyallohu anhu o'z rayim bilan ijtihod qilaman deb javob bergan muoz bunda o'z rayi qarashi va ijtihodini qur'on va hadisdan keyingi o'ringa qo'ygan agar bu ikki manbadan qidirmay turib o'z rayini afzal deb bilganida bu narsa alloh va rasulining oldida qadam bosish sirasiga kirardi shundan keyin olloh taolo mo'minlarga qarata ikkinchi marta nido qiladi va rasulini hurmat qilish vojibligini ta'kidlaydi ey mo'minlar ovozlaringizni payg'ambarning ovozidan yuqori ko'tarmanglar va unga bir birlaringizga ochiq dag'al so'z qilgandek ochiq so'z qilmanglar ya'ni ey ollohga va oxirat kuniga ishongan kishilar payg'ambaringizni ehtiroam qilinglar unga hurmat ko'rsatinglar unga murojaat qilganda ovozingizni uning ovozidan baland ko'tarmang unga xitoban ey muhammad deb emas balki yo rasululloh ey ollohning payg'ambari deb xitob qilinglar amallaringiz o'zlaringiz sezmagan holda behuda befoyda bo'lib qolmasligi uchun bu o'rinda rasululloh sollallohu alayhi vasallam huzurlarida ovozni ko'tarish qanday oqibat bilan tugashi bayon etilmoqda ya'ni payg'ambar alayhissalom oldida ovozingizni yuqori ko'tarmang uning ismi bilan chaqirmang aks holda o'zingiz sezmagan tarzda solih amallaringiz savobi bekor bo'lib qolishi mumkin ibn kasr aytishicha rasul akram alayhissalom hayotliklarida u zot oldilarida baland ovozda gapirish qanday makruh bo'lgan bo'lsa qabrlari oldida ham yuqori ovozda gapirish makruhdir sababi u zot tiriklik chog'larida ham qabrdalik vaqtlarida ham hurmatga loyiq insondirlar sahobalar alloh ulardan rozi bo'lsin bu ko'rsatmalarga to'liq rioya qilishgan rivoyat qilinishicha mana shu oyat nozil bo'lganida abu bakr ey rasululloh allohga qasamki men sizga xuddi pichirlab gapiradigan odam kabi murojaat qilaman deganlar sobit ibn qaysning ovozi juda baland edi yuqoridagi oyat nozil bo'lganida u rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ovozini baland ko'taradigan men edim endi jahannam ahlidanman men amalim bekor bo'ldi dedi va uyida mahzun holida o'tirdi sobit aytgan gap nabiy sallallohu alayhi va sallamga yetib borganida u zot sahobalarga qarab yo'q sobit jannat ahlidandir dedilar qur'oni karimdagi oyatlar dalolatiga ko'ra alloh taolo o'z rasulining ismi bilan xitob qilmagan balki uni hurmatlab ey nabiy ey payg'ambar ey liboslarga o'ranib olgan zot deb nido qilgan boshqa payg'ambarlarga esa ularning ismi bilan ey odam ey ibrohim deb nido qilgan payg'ambar alayhissalomning ismlari xitob qilinganda emas balki boshqa o'rinlarda zikr qilingan payg'ambar alayhissalomni hurmatlash va u zot huzurlarida ovozni baland ko'tarishdan qaytarilgach Rasul akram oldilarida ohista gapiradigan zotlar haqiga maqtov aytiladi albatta allohning payg'ambari huzurida ovozlarini past qilgan zotlar ana o'shalar Alloh dillarini taqvo uchun imtihon qilgan zotlardir rasululloh sollallohu alayhi va sallamga xitob qilganda ovozlarini past qiladigan zotlar qalblarini Allohga bo'lgan taqvo va toatga xolis qilgan insonlardir ular uchun mag'firat va ulug' ajr mukofot bordir ya'ni rasululloh sallallohu alayhi va sallam huzurida past ovozda gapiradigan insonlarning gunohlari mag'firat etiladi va ularga hisobini yolg'iz Alloh biladigan darajada ulug' mukofotlar ato etiladi mana shu odobga barcha musulmonlar rasululloh hayotlik vaqtlarida ham u zot yorug' olamni tark etganlardan keyin ham og'ishmay amal qilib kelishgan rivoyat qilinishicha umar ibn hattob masjidun nabaviyda bir kishi ovozini baland ko'tarayotganini eshitib qoldi va unga hoy sen qayerliksan dedi toifdanman dedi u shunda umar odil agar madina ahlidan bo'lganingda urib adabingni berardim dedilar ey muhammad alayhis alayhissalom albatta hujralar ortidan turib sizni chaqiradigan kimsalarning ko'plari aqlsiz kimsalardir ushbu ikki oyatning nozil bo'lishiga quyidagi voqea sabab bo'lgan ba'ni tamimdan bir guruh odamlar hijriy 9 yilda madinaga kelib qaylula vaqtida nabiy sollallohu alayhi va sallam yashaydigan uy oldiga kelib ey muhammad bizning oldimizga chiq deb baland ovozda chaqira boshlashdi nabiy sollallohu alayhi va sallam ularning bu ishini xushlamadilar hujralardan murod payg'ambar alayhissalom ayollari yashaydigan hujralardir ya'ni ey muhtaram payg'ambar ayollaringiz hujralari ortidan turib sizni chaqiradigan kishilarning ko'pi to'g'ri aql yuritishdan odob axloqdan hurmat ehtirom ko'rsatishdan benasibdirlar ular odamlarga odob ila murojaat qilmaydilar chunki ular arobiylardir tarbiya ko'rmagan odamlar bilan muomala qilishni bilmaydigan odamlardir ko'plari deyilishiga qaraganda ular orasida oz bo'lsa-da tarbiya ko'rganlar ham borligi oydinlashadi shundan so'ng alloh taolo eng afzal yo'lni ko'rsatadi agar ular to'siz o'zingiz ularning oldiga chiqquningizgacha sabr qilganlarida albatta o'zlari uchun yaxshiroq bo'lar edi alloh mag'firatli mehribondir ya'ni ey muhtaram payg'ambar sizga hujralar ortidan nido qilgan kishilar oldilariga chiqquningizgacha sabr qilib odobsizlik qilmaganlarida o'zlari uchun yaxshi bo'lardi zero alloh taolo mag'firati va rahmati keng zotdir ushbu oyatlarni tadavbur qilar ekanmiz mu'minlarga rasululloh sollallohu alayhi va sallam bilan qay tarzda muomala qilish lozimligi o'rgatilayotganini ko'ramiz shuningdek bu oyatlarda mu'minlar dinlariga oyat bir so'z aytish yoki ish qilishdan avval ana o'sha so'z yoki ish shar'iy hukmga asoslanganini bilishlari Alloh va rasuli joriy qilgan qonunlar doirasida ish qilish lozimligiga dalolat qiladi qolaversa bu oyatlarda rasululloh sollallohu alayhi vasallam huzurlarida past ovozda so'zlaydiganlar maqtalib u zotga odobsizlarcha murojaat etadigan kimsalar tanqid ostiga olinmoqda bu dalillar Rasul akram alayhissalomni hurmat qilishimiz u zotni ulug'lashimiz lozimligini ko'rsatadi në qersh